Mana shu tomon. Ber, somsani ber. Somsani ber, Azamat, somsani ber. Patnisni almashtir. Azamat, somsani ol. Mana. Nima bu? Bor, somsani olib kel, ye. I? Bor, patnisdan somsani olib kel. O'z. Piyoz bilan samsani farqiga bormaysan, Azamat. Qachon odam bo'lasan? Qachon bir mustaqil bo'lasan, ay? San qatori bolalarni bolasi bolalik bo'ldi, xumpar. San odam bo'lmading, san odam bo'lmading. Azamatjon, tog'ajoning boki ustonabi. Ana shunga xabarni begin. Zinnurdan tomchi somsa ochilgan degin. Ha, shoshilma. Shoshilgan yigit otga yalchimaydi. Shuni bilib olgin. Somsani borku, sahar ertalabdan to shomgacha qaynoqqina olib ketaverasan. Chilla gurzon, 5 ishami, 9 to'y, dastlabki xizmatlari ham bor. To'g'ri tushuntira oldimmi? Ha. Bitta kiyik o'tib damlagin, bitta choy ichaylik. Akaga ham 4 dona somsa olib kelib bergin, yesinlar. Hozir, брат. Ha. Давай. Yo. Shoshilma, shoshilma. Bor. Ha. O'sha mashhur gap. Shu брат kelib mendan intervyu olmaganlaricha harakatdan, ishlashdan to'xtamayman. Nima qilmaysan? Harakatdan to'xtamayman. Azamat, tandirga samsalar ko'yib ketdi-ku, xumpar. Samsalar ko'yib ketdi.